Chortoq va Kosonsoy tumanlarida o'tkazilgan kunduzgi va tungi reyd tadbirlari natijasida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan avtomobil qatnov yo'llarida tartibsiz harakatlangan avtomashinalar to'xtatilib, ularning harakati o'zi va o'zgalar hayotiga xavf solishi mumkinligi tushuntirildi hamda qonunda belgilangan tartibda choralar ko'rildi. Reyd davomida haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmay turib, avtomashina boshqarib yurgan bir necha haydovchilar ham aniqlanib, ularning boshqaruvidagi transport vositalari jarima maydoniga joylashtirildi. Haqiqatan shu pravam yo'qligi sababli o'z boshimchalik bilan shu mashinani so'ramasdan oldi haydaganim uchun mutaxassislar ushlab tushuntirish bildirib, o'z mashinamni jarima maydoniga tortib qo'yishdi. Muddat o'tgan qarzdorligi mavjud avtomashinalar tezlikni me'yordan oshirganlar, svetoforning taqiqlovchi chirog'ida harakatlanganlar, avtomashinaga ruxsat etilmagan qo'shimcha jihoz o'rnatgan haydovchilarning barchasiga reyd davomida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. O'tkazilgan reyd tadbirlarida nafaqat haydovchilar, balki velosipedchi hamda piyodalarning ham qoida buzarliklariga nisbatan keskin choralar ko'rildi. Piyodalar o'tish yo'lagi bo'lsa-da, yo'lning o'tish mumkin bo'lmagan qismlardan kesib o'tayotgan ushbu fuqarolar yo'llarni qisqa qilaman deb hayotlarini qisqarishiga sabab bo'lib qolishlari mumkin. Boisi piyoda bilan bog'liq avtohalokatlarning aksariyati ko'pincha belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tish oqibatida yuzaga keladi. Reyd davomida velosiped haydovchilariga harakatlanish tartib qoidalari yana bir bor eslatilib, tungi vaqtda xavfsiz harakatlanish uchun nur qaytaruvchi vositalarni velosipedlarga o'rnatish shartligi, velosipedchi esa nur qaytarish xususiyatiga ega matosi bor ust bosh kiyishi lozimligi tushuntirildi. Shu kunga o'tkazilgan reydlar davomida 100 dan ortiq turli qoida buzarliklar aniqlandi. Qoida buzarliklarga keskin chora ko'rish orqali yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadi ko'zda tutilgan bu kabi reydlar viloyatning barcha hududlarida har kuni o'tkazilmoqda. Shu boisdan haydovchilarga xavfsiz yo'llar tilash barobarida qoidalarga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz.